bir qiz shunday hikoya qiladi. Yoshligimda ko'chada yursam, odamlar minib yurgan yangi, qimmatbaho mashinalardan ko'zimni uzolmay qolardim. Baland-baland uylar, villalar haqida o'ylab, bu uylar mashinalarning egalariga o'xshab, boy badavlat bo'lishni orzu qilardim. Kiyim-kechak, soat do'konlarining yonidan keta olmay qolardim. Bunga onam sababchi bo'lgan deb o'ylayman. Chunki onam ko'pincha meni o'zi bilan birga bozorlarga, do'konlarga, dugonalari bilan uchrashuvlarga olib borardi. Ular bilan faqat yangi modalar, taqinchoqlar, xullas, dunyo matohlari haqida soatlab gaplashib o'tirardi. Men esa hamma gapni eshitib, mahliyo bo'lib o'tirardim. Bir kuni hayotimda katta burilish yuz berdi. Hayit bayrami kuni erta tongda otam bilan hayit namoziga chiqdik. O'zi chiqmoqchi emasdim, chunki onam menga o'zim xohlagan ko'ylakni olib bermagani uchun butun dunyodan xafa edim. Yo'lda mashinada ketayotgan edik. Otam sharbatlar, shirinliklar sotib o'tirgan bir ayolni ko'rsatib shunday dedi. Anavi ayolni ko'ryapsanmi? Yetimlari borga o'xshaydi. Bugun bayram, uning esa ko'ngliga bayram sig'mayapti. Bolalarining qornini to'ydirish uchun shunday kunda ham ko'chada o'tiribdi. Boshqa hech qanday chorasi qolmagan ayolgina bayram kuni ko'chada o'tirib narsa sotishi mumkin. Biz bo'lsa chiroyli kiyimlarda, atirlar sepib olib, o'z mashinamizda namozga ketyapmiz. Seni qarayu. Men ko'chadagi faqir odamlarni xuddi umrimda birinchi marta ko'rayotgandek angrayib qoldim. To'g'rirog'i, ularga birinchi marta ahamiyat berib qarashim edi. Oldinlari ularni ko'rmagan ham ekanman. Tavba. Chunki ko'zlarim faqat boylarga qadalgan edi. Shu kundan boshlab ko'chadagi boyu kambag'alga baravar qaraydigan bo'ldim. Oldimdan dabdabali mashina o'tsa, uni ko'rib, o'zimni bechora his qilardim. Lekin uning ortidan eski kiyimlardagi qora ishchilarni ko'rsam, o'zimni boy his qilardim. Shunday qilib, boylarga hasad bilan qadalgan nazarimni bechoralarga qarash bilan davolar edim. Kunlar o'tib, qo'li kalta odamlarga ko'proq e'tibor beradigan bo'ldim. Natijada uyga mahzun holda emas, Allohning ne'matlariga, marhamatiga shukr keltirib qaytadigan bo'ldim. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.